Bozorligini o'zing qilib turgin. Man shirinligini ololmayman. Oshga borishim kerak, inson. O, брат, baki. Ha? Shirinlik kerakmi? Ha? Bormi? Boshqa assortiment yo'qmi? Yuring boqa. Va, mana assortiment. Bo'lar ekan, ha? Nechi puldan buni pachkasi? Aka, 100 ming, 150 mingdan sizga birinchi qo'lman, tanlab ola olasiz. E? Bozor qattiq bo'lyapti. Yotir ancha. O'zimizda olib chiqib bir qadamga shundan sotasanmi? Aka, qo'ying. Ana yoningizda склад turibdi, aka, o'zim olib kiraman, yuring. Tirikchilik o'ldirdi. Aka, mana shu bizda склад bo'ladi. Bemalol ko'raverasiz. Aka, narxlarga вообще qoyil qoldim. Sirotlar 4000 so'mdan ekan. Мороженое 5000 so'm. Ayniqsa moxitolar bor, yozligidagi muzimizlar 6250 so'm ekan. Aka, bu hali halvasi, yuring, yomondan ko'rsataman. Ayali, 150 ming bu narxlar, yo'q mana narxdami? Yo, aka, o'zi man 20 mingdan olardim. Endi tirikchilikda man to'rtta balam bor aka man. Sovuq aka. Aka, bu yerda yogurtlarimiz donasi 3750 so'mdan, 4 donasi 15 000 so'mdan bo'ladi. Faqat bizda, aka. Aka, mana sizga, mana sizga. Trendda мороженое larimiz 10 ming so'mdan. Manzil Qo'qon shahar, O'rasta ko'chasi 37-uy. Mo'ljalimiz Tarxun Centerdan shunday kirganimizda darvozalar katta qilib ochib qo'yishgan, bemalol kelaveramiz, склад i mana shu yerda.